Hayotga savollar bilan kelamiz. Hayot esa bizning javoblari bilan yashashga undaydi. Assalomu alaykum azizlar. Hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda mehmonimiz shoir, tarjimon Aziz Said. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Hayot yo'llaridan hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvga xayollar bilan keldingiz. Xayollaringiz hayotning ovozini eshitishga fursat berdimi? Hayollar hayotni ovozini eshitishga emas, hayot xayollarning ovozini eshitishga fursat beradimi degan vaqtda hozir. A, beradimi? Ha, mana hayot shiddati va uning turli xil voqealarga boyligi xayollar surishingizga hozir bugungi davrda kamroq fursat qoldiradi. Siz ijodkorsiz, xayolning odamisiz-da qaysidir ma'noda. Demak, sizga ham fursat kamda xayol qilishga, to'g'rimi? Shunday tushunaymi? Ha, xayol surishga hayotdagi yuz berayotgan voqealar, atrofingiz va ishingiz va ichki dunyoyingiz ba'zan shunday bo'ladi, nima deydi? Xayol doimiy hamrohingizdek tuyuladi. Doim ichkarida kimdir gapirib turadi, kimdir fikrlab turadi. Barabar, siz bilan barabar. Yana bitta men esa? Yana bitta men, u gapirib turadi. U balki sizning xayolingizdir. Nimadir qilayotgan paytingizda uni ham o'zining ovozi bo'ladi. Lekin bu sof ma'noda siz aytayotgan ajratib aytyapsiz. Misol uchun, hayot va xayol qaysi bir degan ma'noda ajratib aytilgan paytda bu haligiday sof bittasini bag'riga shung'ib ketish hozirgi zamonda juda qiyin. Qiyin. Lekin baribir hayotdagi haqiqatlar avvalo xayolimizda tug'iladi-da, to'g'rimi? She'rlaringiz xayolingizda tug'iladimi? Yoziladimi avvalo? Albatta. Yo, birdaniga qog'ozga to'kiladimi? Yo'q. Jarayon shundayki, bir xilla bu she'rni to'liq xayolda yozib oladi. Ha. Ba'zilar. Xayolda, keyin qog'ozga tushiriladi. Sizchi? U o'sha sizda tuyg'ingiz dastlabki misralarni o'zi keladi yoki masalan dastlabki o'sha tashbihlar, o'xshatishlar bilan keladi va siz chiqarib yubormoqchi bo'lgan, sizni chiqarib yubormasa qo'ymaydigan dardmi, sizni chiqarib yuborishga qo'ymaydigan tuyg'umi, shuni tushirmasangiz bo'lmaydigan holatga keladi. U yerda hali she'r to'la shakllangan bo'lmaydi xayolingizda. Endi buni faqatgina xayolda emas, u juda ko'p narsalar ishtirok etadi deb o'ylayman-da. Odamning ichki tuyg'ulari, yurak, masalan, odam hamma narsa, ichki dunyosi, ruhiyati asosan ishtirok etadi va bu she'rni yozib boshlagan paytda asosiy sizni o'sha she'rni yozishga majbur qilgan narsalar tusha boshlaydi. Keyin she'r o'zi tabiiy buyog'i nima deydi? O'zidan o'zi keyin paydo bo'ladi. So'zlar, tashbihlar sizni o'zi tortib ketadi. Shunday. To'liq xayolda nima deydi, yozib bo'lib, keyin qog'ozga tushirish u juda kamdan-kam bo'lishi mumkin. Aziz aka, siz mana shu she'rlaringizni oxirgi nuqtasini qo'yganingizdan keyin, yozib bo'lgach, ko'nglingizdan qanday his-tuyg'ular o'tadi? Mazza qilas. Juda ham xuddi bir haligi ichingizdagi tuyg'uni o'zingiz xohlaganday tushira olganingizdan bir kun, ikki kun, uch kun, bir haftadir balki osmonlarda uchib yurasiz. Ma'lum bir fursat o'tgandan keyin, hal balki ikki uch oy o'tgandan keyin yoki biron yillar o'tgandan keyin unda tuzatishingiz kerak bo'lgan narsalar. Endi bu professionallik nuqtai nazaridan tuzatishingiz, bu nimalarni joyiga qo'yishingiz kerak bo'lgan joylari chiqadi. O'sha narsani yoki umuman keyin yoqmasligi ham mumkin, o'sha she'rni chetga surib qo'yishingiz ham mumkin. Demak, shoir nima yozayotganini anglaydi-da? Biladi, hamma o'zini nima yozganini, nima yozib qo'yganini, u qaysi darajada ekanligini biladi. Balki she'riy tarbiyasi, she'riy zapasi, she'riyatdan xabardorligi nuqtai nazaridan bilmasligi ham mumkin. Bunaqalar ham bor. O'zining she'riy darajasini bilmaydiganlar ham bor.
Aziz aka, shu o'rinda yana bir narsani so'rayman-da sizdan. Sizni she'rlaringizni tushunish qiyin-da. Bitta o'qiganda tushunish qiyin. Bu tushunmaslik haqidagi tushunchangiz qanaqa? Ha, bu kam she'r o'qishdan? A. Yo'q. Men unaqa deb bilmayman. Chunki mashhur adabiyotshunos Qozoqboy Yo'ldoshev ham shu narsani ta'kidlaganlarda. Ha, ha, ha. Sizni she'ringizni, she'riyatingizni tushunish qiyin. Endi bu nima? Bu tushuncha qanaqa tushuntirib bera olasiz? Men yana unday deb o'ylamayman, lekin bitta narsa bor. She'riy metaforalar bor, obrazlar bor, ha? O'xshatishlar bor. She'rda tili shu aslida. Aslida. Ha. Tili shu. Agar boshqa narsani oddiy gap bilan aytsam bo'laveradi. Men vatanimni sevaman, onajon sizni sevaman. Buni orqasiga ozgina qofiya qo'yib, halol bo'lsang unday yaxshidir, mana bunisi bunday yaxshidir. Oddiy gaplarni masalan, uni she'r qilib o'tirmasdan gap qilib aytsa ham bo'laveradi bu narsani. She'r bu go'zallik, bu san'at. She'r san'at bo'lgani uchun, san'atkorona aytilgani uchun ham unda o'sha obrazlar bo'ladi, metaforalar, boshqa-boshqa o'xshatishlar bo'ladi. O'shalarni nima deydi, qabul qila olish kerak va ularning orqasida ildizlar nima turibdi, u nimaga ishora qilyapti shoir? Yoki qanday obrazlarga ishora qilyapti? Shularni anglash kerak bo'ladi. Bu anglash uchun tayyorgarlik kerak bo'ladi. Tayyorgarlik qanaqa? Ya'ni ko'p she'r o'qigan, shunga o'xshagan saviya, turli xil saviyadagi she'rlarni bilan tanish bo'lish kerak deb o'ylayman. Meni olib ketadi to'lqin. Vujudim begona, jonim begona. Ruhim tilga kirdi, sen deding. Sen o'zing o'zingga begona. Siz bizga berilayotgan bugungi fursatning haqiqati nima? Juda odamzod paydo bo'lgandan beri o'z-o'ziga dunyoga berib keladigan savollar bor-da bir qator. Shu nima dunyoga keldim, nima vazifa bilan kelganman? Deganga deb savollar. Bu savol ham xuddi shunga o'xshagan bo'ldi. Bugunning haqiqati tirikligingiz, haqiqat borligingiz hozir. Bugunning haqiqati sizning qalbingizdan kechayotgan tuyg'ular. Bu dunyoga sig'yapsizmi, sig'mayapsizmi? Bu dunyo bilan yuragingiz kelishyaptimi, kelishmayaptimi? Sizni tuyg'ularingiz bilan, o'zingizni tuyg'ularingiz bilan, o'zingizni aqlingiz shunga rozimi? Aql bilan tuyg'u hamma paytdan bir-biriga rozi bo'lavermaydi. Hamma paytdan emas, umuman rozi bo'lmasa kerak. Rozi bo'lish ham shart emas-ku. U endi ideal holat. Aql bilan ruhni bir-biriga rozi bo'lishi. Chunki aql boshqa narsaga buyuradi. Mulohazaga, hayotga falsafiy nuqtai nazardan qarashga, hamma narsani hisob bilan qarashga, oxir natijalarga qarashga, aql bilan xullas aql buyuradigan narsa adashmaslikka unday ruh unga buyusunmaydi. Ruh nima deydi? Oniy lahzalardagi tuyg'ulardan u parvoz qiladi osmonga. Masalan, u o'sha paytda aql buyuradigan narsalarga quloq sola olmaydi. Solmaydi ham. O'sha lahzalar hayot deb olganda haqiqati siz ham o'zingizni hayotingizdagi eng go'zal lahzalar qanday edi desa, albatta aql bilan erishgan narsalaringiz deb o'ylamaysiz. O'qishni bitirganingiz, diplom olganingiz, mashin, uy, oila, bir narsalar qilib olganingizni men hayotim aql bilan erishgan narsalar bor-ku. Ularni eslamaysiz. Hayotdagi odamning lahzalari bo'ladi shunday. Unutilmas tuyg'u bilan yashagan ruhiyat gapirgan lahzalari bo'ladi. O'sha lahzalarni eslaydi. Shu o'rinda bir savol keldi. Bir lahzaning haqiqati nimada?
Nimaning? Bir lahzaning haqiqati nimada? Lahzalarning haqiqati bor, soatlarning, kunlarning haqiqati bor. Siz aytib o'tayotganingizdek, bir lahzaning haqiqatini nimada deb bilish mumkin? Bir lahzaning haqiqati ko'p narsa bo'lishi mumkin. Masalan? Masalan, o'sha bitta nigoh bo'lishi mumkin. Bitta kulgi. Bitta kulgi bo'lishi mumkin. Bitta xotirani hayolga kelib qolishi bo'lishi mumkin. Kimnidir bir lahza eslash bo'lishi mumkin. Bitta lahzani haqiqati. Bitta lahzada eslangan bitta holat hayotidagi holat. Butun umridan rozi bo'lishga yoki norozi bo'lishga kifoya qilishi mumkin. Yuqorida gapingizda aytib o'tdingizda, bugungi fursatning haqiqati bu bizni tirikligimiz dedingiz. O'zi tiriklik siz uchun nima? Tiriklik? Chunki tiriklik haqida hammaning o'ziga yarasha fikri bor-da. Tiriklikni kimdir tirikchilik deyish mumkin. Tiriklikni faqat tirikchilik bilan o'tkazayotgan odamlar bor-da. Sizni nazdingizda, sizni dunyoingizda tiriklik siz uchun nima? Tiriklik dunyodagi o'zini tuyg'ulari bilan yashay olish. Tuyg'ulariga javob bo'lgan holatda. Javob bo'lgan holatda yashay olish mana shu tiriklik. Tirik mana siz aytgan tirikchilik bilan tiriklikni o'rtasida juda katta farq bor. Ya'ni qalbning ovozi bilanmi? Qalbning ovozi bilan. Unda aql bizga nima uchun? Unda aql bizga nima uchun berilgan? Aql endi shuni boshdan oxirigacha o'zingizni shu dunyodan oxirigacha yetaklab o'tishingiz uchun berilganda baribir. Lekin men nima demoqchiman? O'sha tiriklik deganda inson o'zini nima desam ekan baxtli his qiladi-yu. Bu baxt ham juda chek bepoyon tushuncha, lekin xursand bo'ladi, ruhi xursand bo'ladi. Va o'zidan ruhiyatidan mamnunlik paydo bo'ladi-ku, qilgan ishidandir. Nimadir amalga oshirganidandir, nimadir kashf qilganidandir. Har kimda har xil, masalan, o'sha maqsadni amalga oshirgan lahzalaridan orzulari moddiy emas, ruhoniy bir orzulari amalga oshganidan o'sha paytlar yoki kimdir yonida bo'lganidan ana o'sha uni tirikligini, dunyoda borligini, mazmuni, mohiyatini belgilab turadi. Qolgan tiriklik endi bu nafas olish, jamiyatni ichida yashash, qo'ldan kelguncha jamiyatga, oilasiga foyda keltirish, bu jamiyatni qonun-qoidalarini ichida yashay olish. Shu tiriklik, tirikchilik endi u sof moddiy qorin bilan bog'liq narsa. Boya yana bir fikringizni eslataman. Umuman olganda bu fikrni siz bir intervyuda ham aytib o'tgansiz. Har bir insonning ichida ikkita ovoz bo'ladi degansiz-da. O'sha ovozning nomlari aql bilan qalb emasmi? Men shunday desa ham bo'ladi. Shunday desa ham bo'ladi, lekin ovoz ikkita emas, ko'payib ham ketib qolishi mumkin. Shunaqasi ham bormi? Ikkita, uchta bo'lib qolishi ham mumkin. Masalan, bitta masala ruhan qaraysiz, aqlan qaraysiz va jamiyatni nuqtai nazardan qaraysiz atrofingizdagi. O'shanda tanlov kerak bo'ladi. O'shanda uchta deganim shu. Uchovda ham o'zingizning qiyofangiz bor, siz borsiz. Ruhingiz nimandir xohlayapti, masalan. Mashina qilib borardim deysiz. Aql masalan, yo'q, masalan, menga aqlish kerak, sal bos. Keyin jamiyatchi buni qabul qiladimi yo'qmi? Uchinchi odam. Uchinchi. Mana shunaqangi holatlar bo'ladi va yana bir narsa bor. Odamzodning ichida turli qiyofalar bor. Buni badiiy asarlarda ham bilamiz, odamlarning ichida ham bilamiz. Yaxshilik ham bor, ezgulik ham bor, yovuzlik ham bor. Ichki bir dunyosidagi xarakterini ko'rsatadigan bir holatlari ham bor. Odamlarga, dunyoga bo'lgan haligi munosabatlari ham bor. Vaziyatga qarab o'sha bittasi
nima deydi, o'sha chiqib ketadi-da, ko'rsatadi. O'shanday vaziyatlarda eng to'g'ri qarorni kim qiladi? Qarorni aql qiladi. Aql? Ha. Qarorni aql qiladi. Hamma payt hamma payt to'g'ri emas. Ha, aql. A, u keyin afsuslanadi. Ha. Afsuslanadi. O'sha afsus nima uchun kerak? Aql bilan shuni o'yla, shuni undan ko'ra men nima qilsam bo'lar ekan. O'sha paytda mulohazakorlik degan narsa bor-ku. Aql bu mulohazakorlik. Mulohaza qilishga majbur qiladigan narsa. Bu degani men aqlni inkor qilyapman, odam aql bilan yashamaslik kerak degan ma'nodagi gap emas. Aql doim doim insonni jamiyatning ichida to'g'ri yashashga boshqarib turadigan insonni bir xudo bergan ne'matdir. Agar u bo'lsa? Ha? Agar u bo'lsa, u shakllangan bo'lsa, u aql. Ha. Shunday ne'mat. Ruh sal boshqacharoq. Masalan, ishga kelyapsiz. Ishga kelyapsiz. Sizning ruhingiz xohlaydiki, ishga kelmaslikni. Bugun bir toqqami, yo'q, qayerlarga borib bir hali em men ham odamman-ku deb chiqib o'sha yerga borib bir hayqirib yoki bir boshqa qiyis keladi yoki kitob o'qish keladi. Bu nafs emas, a? Nafs emas bu. Yaxshi ma'nodagi. Ha, yo, bu ruhiyatning erkinligi. Ha. Qayerlardir bu tabiat bilan o'zini bir yolg'iz qolgisi qoladi yoki kimnidir ko'rgisi keladi. Ha? O'shani borib ko'rgisi keladi. Lekin ishga boryapti. Aql unga ishga bor deydi. To'g'rimi? Ya'ni aql qaysi ma'noda insonni to'g'irlab turadi? Ha, inson. Chegaradan chiqmaslik. Insonni bu jamiyat qurgan qorin qoidalarga to'g'irlab turadi. Siz shoir sifatida o'sha jamiyatning, hayotning barcha qonun qoidalariga rivoya qilish qo'lingizdan kelyaptimi? Hamma odam ana shu o'rtalikda qiynalib yashaydi. Shoir ham, shoir bo'lmagani ham. Ha, hamma. Hamma. Bu hayotda ko'pincha ruhning ovozi chetroqda turadi. Ha. Chunki jamiyatda qarashlari bor, o'zingizning hayotdagi majburiyatlaringiz bor. Keyin yana bitta odamlar nima deydi degan bitta juda nima bor. Ilonga o'xshagan savol bor. Ya'ni bir chetda turadigan mana shular odamzotni boshqaradi. Boshqargani uchun ham o'zini o'zi qiynab yashaydi. A bu tabiiy-ku, chunki biz odamlar orasidagi odamlarmiz. Bu endi shu nima deymiz? Mahkum shunday taqdir bu. Shunday yashashga odamzotni hayot tarzi. Tarzi shunaqa. Mana Alisher Navoiy ham ko'p narsani xohlagan, lekin saroyda yurishda Husayn Boyqaroni shu o'g'illari bilan boshqalari bilan murosaga qilib yurishda, o'rtada yurishi o'sha saroyda haligisida fitnayu ana ularning ichida shoir qalbi bilan o'sha murosa madora qilib yurishga majbur bo'lgan. U ham o'sha tarozan, lekin to'g'ri u ichidagi hamma dunyosini o'sha parvozini ijodkorda bitta boshqa odamlarga nisbatan nima deymiz? Yana bitta darchasimi, mamlakatimi borki, u o'sha yoqda, o'sha urfidagi isyon va xohishlarni o'sha yerda ifodalaydi. Kino rejissyor misol uchun o'zini xayoldagi narsani ekranga ko'chirib va odamlar ko'rishini xohlaydi. Shoirda ham, yozuvchi ham xayolda o'nlab kino mana kino deb oladigan bo'lsak, holatlarning kartinalari, ssenariylari bo'ladi. U mana bu ruhiyatni, yurakdagi istaklarni, orzularni inkosi bo'ladi. U o'shalarni ko'rsatgisi keladi. Siz meni xayolimni ko'ra olmaysiz, men sizni xayolingizni ko'ra olmayman. Yoki tuyg'ularingizni ham. U ijodkorda shu nimasi bor, imkoniyati bor. Ko'rsata olish. Endi men jim yashay olmayman. Hayqiraman o'zimni chorlab. Men olib ketarkan to'lqin uzoqlarda sen turgin porlab.
Aslında bu hayot bizga hamma narsani takrorlab turadi-da, takrorlab beradi. Nima uchun? Avvalo insoniyligimiz uchun. Lekin har bir insonni avvalo o'zi uchun takrorlab turishi kerak bo'lgan haqiqatlari bor-da. Siz bu hayot yo'llaringizda qanday haqiqatlarni avvalo o'zingiz uchun takrorlab turasiz? Takrorlab borasiz. Mən bunda qanya şior qılıb olğan Allahda haqiqatlarım yox. Yoxmu? Yox, şior qılıb olğan haqiqatlarım yox. Yangilik. Lekin hamma paytda, hamma paytda halol bo'lishga, hamma paytda to'g'ri yurak buyurganday ish tutishga. O'zim o'zimga o'zim haliga nima deydi? Takrorlaydigan haqiqat deydigan bo'lsa, halol yashashga. Va bir man nimadan iste'dodlardan hayratlanaman va ularni asragim va ko'p bo'lishini istayman. Shu uchun u musiqa bo'lsin, u ilm yo'lidagi bo'lsin, u she'riyat yoki adabiyotda boshqa janrdagi iste'dodlar bo'lgan paytda men o'zimga takrorlab o'tirmasdan tabiiy ravishda o'shani yuzaga chiqishiga o'z-o'zimdan harakat qilaman. Tabiiy o'sha paytda qanday kelsa, nimani qilsangiz, nimadir qilayotgan bo'lsam, o'sha tabiiy o'sha buni qilgim kelsa yoki shu gapni aytgim kelsa, nima deb o'ylaydi yoki keyin aql ishlaydi, uni aytmasang ham bo'lar edi debdi. O'sha paytda nima deb o'ylaydi, shu to'g'rimikan deb o'ylaydi. Mening haqiqatim mana bunday-ku deb o'ylamayman. O'sha tabiiy ravishda ko'ngliga kelgan ishni qilishga, ko'ngliga kelgan gapni o'sha u balki haqiqatda aytish kerak, biz haqiqatda aytish kimgadir nimanidir baholash kerak bo'lsa, sanasizda she'ringizdir yoki kinoyingizdir yoki baholash kerak bo'lsa, sof adabiyot yoki sof san'at nuqtai nazaridan shartda aytaman fikrimni. Siz o'sha bildirayotgan haqiqatlar haqiqatdan ham haqiqatmikan o'zi aslida? Qaysi men aytayotgan gapimmi? Siz fikr bildirayotgan, munosabat bildirayotgan. Endi siz haqiqat deb bildirganingiz uchun, haqiqat deb bilganingiz uchun aytayapsiz-ku, to'g'rimi? Ha, u men uchun. U men uchun haqiqat. Men uchun. U uchun haqiqat bo'lmasligi mumkin-ku, to'g'rimi? Endi men fikr bildirganimda juda ko'p birinchidan o'zimni dunyo yoki badiiy asar yoki hayotdagi voqeani qabul qilishim nan kelib chiqaman. Keyin juda ko'p olgan bilimlarimdan va uni bahosini hayotdagi baho, ijtimoiy hayotdagi voqeaga munosabat bildirsam, badiiy asarga bo'lgan baho, bularni albatta poydevori bor va buni men o'zim haqiqat ekanligini o'zim uchun bilaman. Shu o'rinda bir savol beraman-da, sizni haqiqatingizni kimdir yoki nimadir o'zgartirishi mumkin? O'zgartirganmi shu paytgacha? Ha, albatta o'zgartirishi mumkin. Bu qotib qolgan narsa. Men ham masalan hamma narsani bilavermasligim mumkin. Mana shu narsa noto'g'ri degan paytda uni butunlay boshqa bir sababi bo'lgan bo'lishi mumkin. O'sha narsani. Tushunarli. Umuman olganda, aziz aka, biz gapirayotgan, munosabat bildirayotgan fikrlarimiz, munosabatlarimiz ruhiy tarbiyaning mahsulida, to'g'rimi? Ruhiy tarbiyaning mahsuli. O'sha ruhiy tarbiyani ham tarbiyalaydigan ilm bor ekanda. Sizningcha qanday ilm? Ruhiy tarbiyani, insonning ruhiy tarbiyasini qanday ilm tarbiyalaydi? Insonning ruhiy tarbiyasi shakllanishidagi faktorlar ko'p. Masalan, birinchisi berilgan bo'ladi, u zotida bo'lishi kerak. U tinatida bo'lishi kerak. Ikkinchisi ota-onasi qanday yashagan bo'lsa, qanday ruhiy dunyo bilan yashagan bo'lsa, nimani halol, nimani harom, nimani to'g'ri, nimani noto'g'ri deb yashagan bo'lsa va nimadan zavqlanib, nimadan hayratlanib umr kechirgan bo'lsa, oilada
uyum şundan zavqlanadı, şundan hayratlanadı. Ve onlardan göre keyin köbroq narsadan ma'lumotga ega bo'lishi mumkin. Bu ikincisi. Üçüncisi, insonning ruhiy tarbiyasini hal qiladigan eng muhim vositalardan bittasi bu kitob. Kitob. Eng kitob o'qish insonning dunyoga munosabatini ham, ruhini nozik bo'lishini ham, tabiatiga ham ta'sir qiladi, dunyoga qarashiga ham ta'sir qiladi. Lekin hali aytganimdek, kitobni shunchaki o'qish emas. İçide yaşap o'qsa, o'zi odam o'zgaradimi? Odammi? O'zgaradimi odam? İnsonni fiynati bor-ku, ruhiyati. İkkita narsa bor. Man tinati odamning o'z asl qandayligi hech qachon o'zgarmaydi. Asl. Hech qachon o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Endi aytamiz mana mansabga o'tirdi, palonchi o'zgarib qoldi. Ha, vaqtincha u. Ha. Vaqtincha. U niqob, kostyumda. Yo, yo, endi u mariydi. Odam nafs bilan moddiy narsalarni ustun deb o'ylab qoladi-da endi o'sha paytda. O'sha payt. Tushadi og'irdan vaqti kelib. Misol uchun, shuna o'zgarib qoldi deymiz, ha? Lekin ana u yomon odammi-da? Jo, ammo o'zgarib ana bo'lib qopti-da deydi. Yaxshi bo'lib ana deb degan gaplarga bo'ladi. U ham vaqtinchalikmi? U ham vaqtincha. Lekin shunday nima uchun men vaqtincha deyman? U juda uzoq shunday yasha, shunday o'zini juda yaxshi ko'rsatib yurishi mumkin. Lekin shunday lahza keladiki, bir lahza. Bitta lahza keladiki, u o'sha paytda o'zini tinatini asl haligisini fosh qilib yuboradi. O'rtada och qolgan sukunat. Sendan pardani emas. Qabog'ingni ko'tarmoqni so'rayman. Ko'zlaringda adashgan so'zlarni topib, sukunatni to'ydirmoq uchun. Shu o'rinda Aziz aka, bir intervyuda aytgan gapingizni eslatib o'taman-da. Ko'p savollarni vaqtga qo'yib qo'yamiz, ya'ni vaqtni ayblaymiz degansiz-da. Bilasiz, bu hayotning savollari ko'pdi. Bu savollarning hammasiga javob berishning iloji yo'q aslida. Lekin har bir inson javobini berish kerak bo'ladigan savollar bor-da. Sizningcha qanday savollar? O'ziga o'z beradigan savollar. Ularda javoblarni berish kerak, ko'pincha bizga vaqtga. To'g'ri, vaqtga tashlab qo'yiladigan mana qo'y vaqtni o'zi ko'rsatadi. Ko'rsatadi, yaralarni bitiradi. Yoki shuni yechimini topib beradi murakkabligini. Bunda ham haqiqat bor. Shunaqa. Bu ham shunday bo'ladiki, siz qancha urinmang, shu vaqt ixtiyoriga qo'yib berilsa, uni o'zini belgilangan taqdir degan narsa bor, vaqt soati bo'ladi, u o'shani kutayotgan. O'sha paytda yuz berish kerak, xullas. Siz uni oldin yuz berdir tura olmaysiz. Shunaqa narsalar bor. O'sha paytda yuz beradi, lekin u hatto siz ishtirok etmasangiz ham yuz berib qoladi o'sha narsada. Chunki bo'lish kerak bo'lgan narsa. Ha. Keyin yana bitta narsa bor. Ko'p narsalarni vaqt emas, taqdirga bog'lavoramiz. Aynan taqdirda mana shunday bo'lganda yozilgan, balki taqdirga tashlaymiz-ku. Ha, ayblaymiz. Ha. To'g'ri, taqdir bor narsa. Taqdir yozilgan narsa, lekin insonga aql, fahm, farosatlar ham berilgan bu hayotda yashash uchun. Balki sizda ham mana taqdirimda mana bu yerda bugungi mana bu suhbat yozilgandir. Lekin suhbat savollar yozilmagan. Bu savollarni siz menga berasiz. Men o'sha paytda beradigan javoblarimga bog'liq. Keyin men noto'g'ri savol berib qoldim-da, mayli bu taqdirda bor. Yo, u taqdirda emas u. Bu holat. Ha, bu o'sha odamzodning o'ziga bog'liq holat. Hayotda ham xuddi shunaqa. O'sha nimadir qadam bosish kerak bo'lsa, ha,
qilib olamiz o'zimiz. Xatoni qilib olamiz. O'sha paytda juda ko'p narsalar boshqaradi. Orzular, boshqa havaslar, boshqa narsalar, adashishlar, nimalardir o'ylashlar, boshqa keyin bo'lib hamma voqea yuz berib bo'lgandan keyin, boshqa bo'lgandan keyin ha endi taqdir ekanda shunday bo'lgan ekanda deyiladi. Lekin o'sha jarayonda Xudoni o'zi ming marta ogohlantiradi. Xayoliga keltiradi, boshqasini qiladi, aql berilgan, farosat berilgan. U yuragingga quloq sol deyilgan. Misol uchun o'shanday paytda. O'shanday paytlarda. Keyin u haliga aytganimiz o'lchamlar bor-ku. Ruhiyatda ovozi, aqlda ovozi, jamiyatda ovozi, manfaatda ovozi, turli xil ovozlardan odamlarning ovozi. O'sha paytda u Xudo ana o'sha paytda siz ixtiyoringizga qo'yib qo'yadi. O'sha paytda bajarish kerak bo'lgan narsalarni o'zimiz nimanidir orzusida amalga oshirib qo'yamiz-da. Keyin taqdirga yuyib qo'ya qolamiz. Oxiri shunday-da deymiz. O'zimizni ko'ylimizdan asrab. Bu hamma payt ham bo'lmaydi. To'g'ri emas. Shu o'rinda bir she'r satringizni o'qib bersam maylimi? Top. Sukunat betini tirnadi. Kunduzning tirnog'i o'siq shovqini jarohatga yopib qo'ydi so'ng tun qirqilgan qora sochini. Sukunatning ovozi baland bo'lgani uchun betini tirnadimi? Ha? Mana shu sensizlikni izohlab bering. Sukunat ne o'zini alohida bir xilqat deb olsak, sukunatni u bir beozor xilqatida kunduz biz ichimizda sukunat xohlaymiz yoki tongning sukunatidir. Tongning sukunatidir. Hali uyg'onmagan paytida tabiat, dunyo. Keyin kunduzning kunduzning shovqinlari boshlandi. Sizni mana ovozimdan tortib, texnikayu butun dunyoni xorozlik chiqirishidan tortib, hamma dunyoni butun ovozi chiqdi, sukunatni bezovta qildi. Nafaqat bezovta qildi. U shunday turgan dengizni yuzidagi tinch turgan narsani ovozlar tirnab-tirnab tashladi. Endi, keyin odamni bir narsa tirnab tashlasa, yo qonasa uni ustiga nimadir yopamiz-ku. To'g'ri, nimadir bosamiz. Qonasa. Ilgari, ilgari bir joyi kesilsa, boshqa qilsa, qozon kuyalarini qirib tez qon to'xtashi uchun, jarohati bitishi uchun shuni yopilgan. Yoki bir mato deylik. Bu davom etadi kuni bo'yi. Tun kelgandan keyin tunda yana jim bo'ladi-yu hammasi. Tun keyin sukunatni mana shuncha jarohat olding deb o'zini sochini qora-ku matoni yarani ustiga yopganday bu bir marham bo'lish uchun. Bu bir taassurot, kartina shunday buni 2-3 xil tong sifatida, insonni bir ruhiyat sifatida ham olish mumkin. Tun bizni yaralangan ruhlarimiz ustiga malham dedi sochini. Mana insonni ruhiyati ham balki ba'zan shunday bo'ladi, sukunatni xohlab qolasiz. Lekin sizni sukunatingiz kunduz ko'p narsalar jarohatlaydi. Lekin tunga borib hammasi to'xtaydi. Yana o'sha tunda o'sha xayolingiz, orzuingiz, ruhiyatingiz bilan nafas olib borasiz. Suhbatimizning boshida xayol haqida gapirdingiz-ku. O'sha dunyoga hadya qilasiz. Tun malham bo'lib yana sizni ertangi jarohatlarga tayyorlaydi dedim o'zim. O'zi aslida eng baland ovoz o'sha sukunatning ovozi. Ha, endi u har bitta insonning o'zining sukunati bor-da. Har bitta insonning o'zining sukunatining ovozi bor. Ha. Bugun sizning sukunatingizning ovozi nima deb pichirlayapti sizga?
Nima dedi? Ruhing bilan ruhing qanday buyurgan bo'lsa shunday yashash kerak degan doimiy haligi sukunat shunday. Ha. Endi orzular, ya aytish mumkin, masalan juda ko'p qilinmagan ishlar bor, ijodiy ishlar bor. Hali chala turgan narsalar bor. O'ylab qo'yilgan narsalar bor, ulgurilmagan. Qancha ijodiy ishlar bor, o'qilmagan. Bir olam kitob bor. Masalan, qachon ulguraman, qachon o'qiyman degan haliklar, ya'ni o'zingiz dunyoingiz bor-da endi alohida. Shu dunyoda yashashga ko'proq vaqt ajrat. Ko'proq ruhiyatingni ham, tirikligingni ham shunga qarab, shunga bag'ishla degan. Aslida o'sha ovoz eshitilib turadi baribir. Aslida o'sha ovoz to'g'ri ovozmi? Aslida shu ovoz to'g'ri ovoz. Aziz aka, so'zingizga sodiqlik qo'lingizdan kelyaptimi? So'zimga sodiqlik. Doim shunga harakat qilib kelganman. Doim shunga harakat o'zimni so'zimga sodiq bo'lishga, so'zga sodiqlik she'riyatda deyapsizmi? Umuman. Ha. Sodiq bo'lishga doimo harakat qilib kelganman. Ba'zan, masalan, o'sha amalga oshmay qolgan paytlarda, bu menga bog'liq bo'lmay qolgan paytda amalga oshmay qolishi mumkin. Lekin menga bog'liq bo'lgan paytda hamma payt shunga so'zga sodiq bo'lishga harakat qilib kelganman. Aziz aka, rahmat sizga javoblaringiz uchun. Shu o'rinda bir narsani yana eslatib o'taman. Bolaligingizda buvingizning, onangizning, singlingizning, umuman ko'pchilik hamma ayollarning qanotini qidirgan ekansiz-da. Go'yoki ular bir kun kelib qanotini qo'yib uchib ketadi. Nega bunday o'ylagansiz? Bu aniq ishonganman. Hozircha aniq ishonganman. O'sha paytda nima uchun bunday o'ylagansiz? Shuni izohlab bering. Chunki yosh, xo'p, yoshligimda bizning uyda ko'p kitob o'qilardi. Onam ko'p kitob o'qirdilar. Buvim ko'p kitob o'qir edilar. Onam ishga ham, uyda ham, ovqat qilayotgan paytda ham faqat kitob bilan ko'rganman. Toq ovqat qaynaguncha ham o'sha yerda pishoq, mishoqlar bilan birga albatta kitob ham bo'ladi. O'sha yerda bir bet bo'lsa ham uzilmasa-da, uxlaganda ham doim kitob o'qib uxlab qolardi. Ertalab ishga ketayotgan paytda fabrikada ishlardi, ishchi bo'lib. Non pon solinadi-yu sumkaga, obetlikka. Birinchi kitob solinadi, keyin non pon solinib ketilardi. Men hayotda odamlar uchun eng muhim narsa hayotining qismi kitob deb hisoblaganman. O'sha paytlar. Hozir ham shunday. Kitob deb hisoblaganman. Hayot tarzini bir ajralmas bir qismi va kitob ko'p kitob o'qiganman. Kelib chiqishini boyisi. Xo'p. Go'rog'li Alpomish, go'rog'li turkumi bor, dostonlar turkumi bor. Alpomish dostoni bor. Keyin juda ko'p ertaklar bor. U yerlarda parilar qanot kaptarga aylanib uchib keladi, ko'llarga, suv bo'yiga qanotlarini yechadi, ko'llarda o'ynashadi, cho'milishadi, keyin turib chiqib qanotlarini kiyib uchib ketadi. Uchib ketadi parilar. Tabiiyki, parilar hammasi qizlar, ayollar. Ayol. Erkak pari bo'lmaydi, to'g'rimi? Shunga o'xshagan ayollar. Men o'sha yoshligimdan o'ylaganmanki, ayollarni o'zi bir favqulodda bir xilqat sifatida qabul qilganman. Bu narsani yoshligimdan-da. Lekin juda qattiq ishonganman. Bularni hammasi, kitobda o'qiysiz, bor. Bular uchib kelgan hammasi. Bizga qanaqadir mehribonchilik qilib yuribdi bu yerda, ovqat-tovqat berib, o'qitib ozgina. Lekin bularning qanotlari bor bularni. Uchib ketadi bu. Xohlagan paytda uchib ketishi mumkin deb qo'rqar edim, lekin qiziqar edim shunga. Qanoti qayerda deb. U maktabdan baravarroq kelgan paytimda, onam ishdan kelmagan paytlarida ko'rpalarni og'darib ko'rganman hammasini. Qanotlarni bular qayerga qo'yadi deb. Sandiqlarni ochib ko'rganman. O'rab-o'rab
hali kiyimler olib qo'yadi. Shunaqa qanotlarini qidirib ko'rganman. Buvimizda ham qanotlarini qidirib ko'rganman. U hayot bilan kitob o'rtasida menda chegara bo'lmagan. Aziz aka, rahmat. Yana bir ruxsat bersangiz, bir she'ringizni o'qib beramiz-da, keyin esa savolni davom ettiramiz. Seni jim kuzatdim, ayta olmasdan. O'sha tun bog'larning yig'laganini yolg'izlik chiqarib to'rvadan kalit qulfladi fursatning darvozasini. Seni jim kuzatdim, ayta olmasdan. Tun qushi yashirgan qora sirlarni ko'zlardan sirg'algan ilon tilidan chakillab tomizdi xavotirlarni. Seni jim kuzatdim, ayta olmasdan. Tishlari borligin ayg'oq shamolning aldab yeb qo'yishdi masofalarni mushkular bolasi qora xamalning. Seni jim kuzatdim, ayta olmasdan. Tupratgan edi bizlarni quvgan odam atodan va momo havodan, balki u muqaddas olma keltirgan. Seni jim kuzatdim, ayta olmasdan. Aziz aka, o'zi jimlik insonga qachon kerak? So'zi borligidami, so'zi yo'qligidami? Jimlik hamma paytda kerak. Masalan, mana ruhiyat. Lekin insonni ruhi, ichki dunyosi, ichi hech qachon jim bo'lmaydi. Jimlik hamma paytda kerak. Jimlik sizni o'zingizga qaytaradi. Xayolingizga qaytaradi. Asl holatingizga, asl qiyofangizga qaytaradi. Hatto kasbingizga ham emas. Hatto o'sha vaqtingizga ham emas. Jimlik dunyo bilan sizga gaplashishingiz uchun bir fursatda siz bilan. Rahmat sizga ajoyib fikrlaringiz uchun, mulohazangiz uchun. Bizda tezkor savollar bor, imkon qadar tez aniq qisqa javob berishga harakat qilasiz. Shoir aslida kim? Shoir degan ta'rifga juda ko'p ta'riflar aytilgan. Shoir degan so'zga sizning fikringiz? Ruhiyati bilan gaplasha oladigan, ruhiyatini ifoda qiladigan odamda shoir. Nimaga kech qoldingiz? U chunki tom-tom kitoblar yozish kerak bo'ladi. Chunki u orzular, xayollar, nimalardir qilmoqchi bo'lgan aligilariz. Har bitta odam dunyoni o'zgartirmoqchi bo'ladi. Keyin oxir oqibat o'zgartira olmasligini biladi-da. O'zini o'zgartiradi. O'zini o'zgartirib boshlaydi. Yaxshi she'r qanday she'r? Yaxshi she'r sizni o'zini ichiga olib kirib keta oladigan she'r va bu xuddi siz yozgandek tuyuladigan she'r. Sizni ifoda qilgan. She'riyatni bugun kimlar o'qiyapti? Shoir tabiatli, kam sonli odamlar o'qiyapti. Qanday yashayapsiz? Yashayapsiz? Qanday yashayapsiz? Yaxshi yashayapman. Qoniqmay yashayapman. Bu yaxshimi? Ruhan bu qoniqish bo'ladi deb o'ylamayman hech qachon. Tushunarli. Sizga rahmat javoblar uchun. Shu o'rinda ko'rsatuvimizning an'anaviy savollari bor. Bu hayotning asl ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Ikkita rang u hayotni boshdan oxir hozirgacha oq va qoraga qiyoslab kelishadi. Xo'p, sizchi? Buni orasida juda ko'p ranglar bor. Yoshlik inson yoshligida muhabbat va nafratni ichida yashaydi. Yo u yo bu. Oq va qora, yaxshi odam bor, yomon odam bor. Tamom. O'zi aslida ham shunaqami? Aslida shunday. Biz lekin yoshimiz katta bo'lgan sari oraliqdagi ranglarni, mulohazalarni yo bu sal bundayroq, bunaqa degan chegaralarni qo'yib kelamiz. Lekin o'sha yoshlikdagi nima? Insonni ham, dunyoni ham taqdirini hal qilib kelgan. Oxir oqibatda ham shu hal qiladi. Oq va qora.
Ah, shunga ajraladi. Shu o'rinda yana bir ananaviy savolimiz. Bu hayot manzarasini, hayot suratini nimadadir chizish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nimada chizgan bo'lardingiz? Hayotni suratini? Nimada tasvirlagan bo'lardingiz? Umuman hayotni nimagadir o'xshatish mumkinmi? Hayotni juda ko'p narsaga ochilib so'lgan gulga, nuqtaga, hamma narsaga bitta chiziqni o'ziga, agar juda grafik nuqtai nazardan, chizish nuqtai nazardan oladigan bo'lsa, misol uchun shunga o'xshatish mumkin. Endi hozir bizga nimaga o'xshatib, qiyoslab hayotni suratini chizib berasiz? Hozir chizib berasiz bizga. Oppoq qog'ozni qoralab. Hayotni? Ha. Qanot bo'lishi mumkin. Ha, o'sha ayollarni qanoti. Ruhiyatni qanoti. Bo'ldi, mana hozir bizga imkon qadar chizib berishga harakat qilasiz mana. Aslida hammamizda ham haqiqatning ovozi bor. Umr azizlar, bizda buguncha shu, yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.